barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan birga Jo'g'or Hamidjonov va Bobur Bahodirov. Bugun sizlar bilan birga PUBG o'yinini bir ko'ringiz va va'da qilganimizdek oldingi Clash of Clans o'yinini o'ynaganimizda va'da qilgan edik. Bugun sizlar bilan birga PUBG Mobile o'yinini bir ko'ringiz. Bugun qandagi ikki jonon Bobujon bugun sizlar bilan birga shu o'yinni o'ynab ko'rsatib va g'olib mag'lub bo'lishimizni birga ko'rib boramiz va o'z fikringizni albatta bizga kommentariyaga yozib qoldiringlar. Bo'lmasa o'yinimizni boshladik. Ko'ramiz. Bugungi o'yin mag'lubiyat bilan yoki yutuq bilan tugaydi. Buni birgalikda ko'rib o'yin davomida albatta o'z baholaringizni berib kommentariyaga o'z izohlaringizni yozib qoldirasizlar. Va bugun sizlar bilan birga kijonan Bobujon bilan birga o'yinni davom ettirib boramiz. Bugun kijonan o'ynaydilar, bizni kuzatib, gapirib, sharhlab boramiz va ukam davom ettirib boradi. Ko'ramiz o'yinda ya'ni nima yangilangan. Men ham juda ham anchadan beri bu o'yinga qiziqib ko'rdim, chunki juda ham ko'p insonlar bu o'yinni o'ynab ketdi. Juda ham katta yoshli 40, 45 shunaqa yoshli odamlarni ham ko'rdim. Albatta bu o'yinni o'ynashotgan ekan, demakki o'yin o'z qiziqishini albatta 45 yoshli kishilarga ham ko'rsatib borgan. Demakki bu juda ham yaxshi o'yin. O'zim boshdan o'ynab ko'rdim. Lekin unaqa qiziqmadim bu o'yinga. Judayam lekin globalni butun dunyo hozir shu o'yinni o'ynayapti desam adashmay bo'laman. Va bu o'yinda menga yoqqan bir tarafi albatta boshqa davlatdagi do'stlarimizdan bir gaplashsa bo'larkan funksiya yo'q. Va mana hozir ko'rib turganingizdek boshqa davlatdagi do'stlarimiz bilan gaplashib muloqotga chiqsagan bo'larkan. Hozir ular gaplashish muloqotini mikrofonni o'chirib qo'yishgan. Lekin albatta yoqishganda birga gaplashib va shu narsani guvohi bo'lamiz. Hozir bizda qaysi davlatdan qaysi o'yinchi bor bilolmaymiz. Turkmanistondan imamlar o'ziga bayroq qo'ymagan. Bittasi Turkmanistondan ekan. Balki iloji bo'lsa turkmancha gaplashib ko'ramiz. Rossiya bo'lsa ruscha gaplashib ko'ramiz. Ingliz bo'lsa inglizcha, turk bo'lsa turkcha, Ozarbayjon bo'lsa ozarbayjoncha qo'limizdan hammasi bilan o'zimiz kelganda qo'limizda kelgancha gaplashib muloqotga aloqaga chiqamiz. Hozir mana o'yinimizni boshladik. Men bu o'yinni o'zi biror oydan beri даже бір 2 ай болды ойнаған ойнағанымға lekin telefonni mandalinga qilgan sababli ham narsalarim o'chib ketdi. Hozir endi 0 dan boshlayman qaytadan. 32 mi de 32-chi urving bo'ladi uje. Afsuski o'yinni hozir yana boshdan boshlatdilar, chunki sababi telefonlarni albatta versiyasini yengillaganlar uchun albatta o'yin yana boshdan boshlanib ketdi. Va o'yinda hozir boshdan boshlaymiz. Adashmasam kecha o'yinni o'ynashni boshlaganlar, to'g'rimi? Kecha boshladik. Kechadan boshladilar. Bugun davom ettirib o'sha kelgan levelda o'ynashni davom ettirib boradilar. Ba'zi birlar bilmaydi, mana qanaqa ichidan qilinyapti degan odamlar bor, yangi boshlagan odamlar. Bu первое лицо degan joy bor shu yerda qilishlar mumkin. Menga shu qulay. Boshqalarga bilmadim, mana shaxsiy fikrim. Thank you.
Mana ko'rganingizdek, birinchi raqibimiz yutqazib qo'ydilar. Va birinchi raqibimiz yutdik. Hali bor ekanmi bolaga? Turaga tursin. Yoki birinchi boshlaganimiz uchun unchalik kuchli raqiblarimiz yo'q hozircha. Bitta odam qoldi. O'shandan bittasi men. Yutamiz bu o'yinni. Yutamiz degan umiddaman. Yutmasa ham bo'lmaydi. O, yaxshi 8x tushdi, lekin 8x mani qo'limga avtomatlarga qo'yib bo'lmaydi. Hozir biz pachinkaga yo'l olamiz, chunki odam ko'paytirish uchun biz odam ko'p joyga borishimiz kerak va ularni ketma-ketiga qirib tashlaymiz. Yaxshi, uchinchi o'rinda popga bizdan tilda aytgan edi. Xo'sh, o'zimizga endi pachinkaga surdik. O'yinda eng yoqtirgan avtomatim bu Kalashnik AK-47, chunki uni o'qi mana SKAR avtomatlaridan ancha much kuchliroq. Sizlarga ham tavsiya qilardim, juda yaxshi o'yin. Va mani ko'rib turganingizdek, keyingi raqibimiz ham yutqazib qo'ydilar. Va albatta eshitganingizdek, yaqin orada yaqin atrofda bir yana bitta raqibimiz bor. Adashmasam bitta do'stimiz o'yindan chiqib ketibdilar, ya'ni yutqazganlar o'yinda. Hozir 3ta odam qoldi. Biza bilan 3ta.
Endi shu yerda kutamiz. Ta karta yorishi hali ancha bor. Drop işte, drop ki barış için bize de şimdi va mana yana 3-chi o'yinchi yutqazib, raqibimiz yutqazdilar. O'zi yana nechta raqibsiz qoldi? 66 ta. Altmış altıda rakip genişte oyuncu böyle şimdi. Ne neyiniz? Neştisli neşte oyuncu Diyor ama hazı camı bize de taş karı ki de bize taş karı. 61 tane koyan. 64 tübüsü. Ben işte ben rakibim nasıl? 3 tane koyan biz hemen dedi. O'yinchilar botdan bo'lishi mumkin yoki boshida shunaqa orasi kam turli qo'shilib qolishi mumkin. Lekin 20 leveldan oshganingizdagi to'liq haqiqiy odamlar bilan o'ynaysiz. Lekin hozir to'liq deb aytmayman. Drop tushdi. Ama da shot bo'lmadi. Shunday qarab qo'yaman. Meniksan sen. To'rtinchi odamam. To'rtinchi raqibam ko'rtirgan edi, yutqazdi. Az 60 tane rakibimiz kaldı mı? Yok. 50 55 tane. Vay, drop kalka düştü. PUBG Mobile oyunda da en oxirgan avtomatim.
shunaqa biz bilan o'ynayotgan do'stlarimiz aloqaga chiqayotgani yo'q. Oldingi o'yinlarda aralashdi. Gaplashgan edik. Juda ham Tatariston, yana qaysi davlat? O'zbekiston, Rossiya, boshqa yana qanaqa davlatlar bor edi? Yandrop. Zo'r narsalar bo'ladi. Shunchalik. Apa bilan apa bo'lsa zo'r bo'ladi. Agar 8x sonda. Yaqinga tushdi. Hozir borishim bilan odam to'lgan bo'ladi u yerda. Olatmiz. Keldim keyin. Afsuski kelmayapman. Drop qayoqqa tushdi? Va. Bizni qonaq qaytayo. Besprizal. Butik. Dropga yo'qotib qo'ydik. Keyingi solamiz. Yaqin atrofda raqiblarimiz borligi. Bizani Ozarbayjonli o'rtog'imiz hozir bittasini minus qildi. Ismi nima ekan? Frank Ketli deb yozib qo'yibdi. Shu men ototgan odamni ko'rsam maza qilaman deb. Jonim meniku. Qayerda endi? Shu qatorda o'yinda bitta mashinalar bor ekan, mashinani haydasa bo'lar ekan. Va bu mashinani ichida turkcha qo'shiq, inglizcha, ruscha qo'shiqlar juda ham ko'p ekan. Boshqa qo'shiqlarga o'tkazsa bo'lar ekan. Biz endi bildik, endi o'sha kuni o'ynaganimizda turkcha qo'shiq chiqdi. Juda ajoyib qo'shiq, hali o'zim eshitmagan edim. Kecha mashinaga chiqqanda kecha boshiga chiqqanda pabg o'ynatganda o'sha qo'shiq eshitdik. Juda yoqdi o'zimizga. Hali o'zim eshitmaganman, shuncha judayam ko'p qo'shiq eshitganman, lekin hali u qo'shig'imni eshitmagan edim. Bilmasam balki sharman yangi bo'lishi mumkin emas, chunki yangi qo'shiqlarni doimo har kuni eshitib kelaman. Eski qo'shiq bo'lishi mumkin emas. Judayam ya'ni har doim qoldirmasdan barcha ochiq yangi qo'shiqlarni eshitib kelganim uchun agar iloji bo'lsa o'sha musiqaga chiqqanda turkcha qo'shiq eshitishga harakat qilamiz. Bor mashina? Drop kelyaptiyu mashina yo'q, lekin mashina chiqsa zo'r bo'lar. Qani drop? Devida.
O, tepamda uchyapti. Ular raqiblar. Tushishi bilan O'zi tapir tupur tarakalli yugurib keladi. Tezroq tush endi sana. Parashyuting ishimizdan teshik. atsa o'lmaydi. Yo'q, Yetkazin. bu drop bu ichidan oružие da bo'ladi. Shamanlaqni shu hatto hozir shuni tushishi bilan odam Yetkazinga tatatta. yaxshi. O, kutganimda avpa. 8x prisel. Sekin sekin qo'yib olamiz. Tebiga oldim, chiqib olib O, 8x prisel. X и Alpha. Judayam o'yin sust ketadi-da. Oldingi safar o'ynaganimizda juda ham ajoyib ketgan. 15 ta minus qilmadim aka. Do'stlarimiz yonida birga o'ynagan edik. O'sha navbatda men o'zim o'ynagan edim. Ha, sizdan. Juda qiziq bo'lgan edi. Lekin hozir unaqa odam yo'q. Unaqa raqiblar uchramayapti. Hammasi bo'sh hali. Balki o'yinni yangi boshlaganimizgami juda ham botla sust. Ja, bu da dünya adamlar mı oldu? Şanlı. Nechta raqibimiz qoldi hozir? Yettita. Yettita? Ha, to'g'rirog'i to'rtta. Chunki uchta ham soz komandada. Uchta odam qolgan. Uchtadan qolgan raqib to'rtta raqib qoldimi? Endi uchta qoldi raqib. Tak, karta yig'ilyapti. Yana drop tushdi. Pola turishgan ekan kelishimizda. Ha. Menikisan. Qarang qochasan. Oltita minus qildik o'yinda. Juda ozgina qoldi. Bitta mana shu odamni minus qilsak bo'ldi. Yutamiz. Bitta raqib qoldimi? Ha, chunki komandada uchtamiz. Bitta raqibimiz qoldi. Bitta do'stimiz, guruhimizdagi do'stimiz o'yindan chiqib ketdi. Albatta boshida ko'rganingizdek. Hozir uchta bir o'ynayotgan do'stimiz, ikkitasi qoldi. Biz bilan uchta bitta dona raqibimiz. Albatta, uni ham yutamiz.
Gittik. Evet, kurtur gelinle diyeyim hani. Oyunda. Ne anladı? Kalabalık. Bugün ne diyeyim, evet, yaptı yani. Tamam. King. Yani başka başka oyunda oynayalım, nasipsi. Turtu bu şey, orası. Ooo, biz ama Türk mahsulü ortağımız 12 bin tuttu. Yani 12 de şuna yükken. Ha, 6 de. Bize bu şey 6 de. Evet de oyun yaptı yani. Bitti ama Kengi oynadı. Kengi bu kurdu. Korkunca sasat böyle. Evet, istedim böyle Cağrı Hamidjanov ve Pavel Bogatirov bir gibi oldu. Kengi oyunlarını güzeltip, kütüp, kalıyla. Kengi oyunları da, Kengi vlogları da, koşkunca hayat sasını atıp oluyla.